Sog'liq bebaho ne'mat. Dardga chalingan insonlar uchun esa eng avvalo e'tibor, g'amxo'rlik va shirin so'z lozim. Har bir mahalla aholisi aynan o'z hududiga qarashli oilaviy poliklinikalar nazoratida turadi. Buxoro shahridagi 4-chi sonli oilaviy poliklinikada ham ro'yxatda turuvchi aholi orasida yosh bolali onalar soni anchagina. Endigina dunyoga kelgan chaqaloqlar parvarishi, yosh onalar va albatta kichik yoshdagi bolajonlar uchun kuz-qish mavsumida avj oladigan kasalliklarni davolash hamda ular uchun muhim tavsiyalar berish o'z kasbining fidoilari uchun kun tartibiga aylangan. Aynan mana shu maqsadda tashkil etilgan navbatdagi targ'ibot tadbirida ham sog'lom ona va sog'lom bola kamoloti bosh mavzuga aylandi. Aholi o'rtasida, tibbiyot xodimlari o'rtasida ona va bola sog'ligi, erta turmush, erta tug'ruq natijalari to'g'risida fikr mulohaza yuritdik, davra suhbati o'tkazdik. Bu aholini tibbiy madaniyatini oshiradi. Barchamizga ma'lumki, mavsumiy chalinish ehtimoli ko'p bo'lgan ORV kasalligi ayniqsa yosh bolalarda avj oladi. Ushbu holatda to'g'ri davolanish, immun tizimini yanada mustahkamlash masalasiga alohida e'tibor qaratish lozim. Har bir oilada sog'lom muhitni shakllantirish esa juda muhim. To'g'ri ovqatlanish qoidalariga amal qilish, xonalarni toza, ozoda saqlash, bolalar uchun kerakli sharoitlar hozirlash. Agar chaqaloqli xonadon bo'lsa, yangi mehmon uchun alohida parvarish qoidalariga amal qilish, turli kasalliklarga qarshi kurashish uchun organizmlarda kuchli immunitet shakllanish. Shu bilan birgalikda yana ko'plab muammolar muhokamasi targ'ibot tadbirida aytib eshitildi. Bu tadbirda asosiy muammo erta tug'ruqni oldini olish, ayollarga kontratsepsiya vositalarini tushuntirish, farzandlar orasida bo'lgan interval tug'ruqlarni yo'lga qo'yish, gender tenglik haqida tushuntirib o'tdilar. Aytish kerak, bu kabi targ'ibot tadbirlari oilalarda ko'p uchraydigan infeksion kasalliklarga qarshi kurashish, gigiyena qoidalariga amal qilish, turli ginekologik muammolarni o'z vaqtida aniqlab davolash va xolanki xonadonlarda sog'lom muhitni shakllantirishda munosib hissa qo'shadi.